Umid qilamizki, mana shunday jinoyatga qo'l urayotganlar qayta bu ishni qilishmaydi. Bir qilingan xato ikkinchi bor qilinmaydi degan gap xalqimizda ham bor aslida. Inson ongli ravishda qilgan xatosini tuzatsa, bu yaxshi albatta. Ammo uning aksi bo'lsa, o'ziga va o'zgalarga jabr qilishi turgan gap. Samarqandda fuqaro bir jinoyatga ikki bor qo'l urdi. Birinchi bor unga sud imkon bergan edi, ikkinchisida esa keling yaxshisi lavhaga e'tibor qaratamiz. Muxbirimiz uning jinoyati va oqibatlari haqida so'z yuritadi. Shartli ravishda nomi o'zgartirilgan Jo'rabek fohishaxona tashkil qilganligi uchun ilgari ham sudlangan. O'shanda sud unga qonuniy yengillik bergan edi. Birinchi marta sudlaganimda shu bolam kasal bo'lganligi uchun kechasi baribir bolnitsaga olib borish kerak. Endi nima uy qamoqda bo'lgan vaqtda chiqilmasligim to'g'risida aytgandim, shuning uchun jarima jazosini iltimos qilgan edim o'sha vaqt. O'sha vaqt yordam bergandi, ishtirok to'lagandi o'sha. Ma'lum bo'lishicha sud uning shart-sharoitlarini inobatga olib qamoq bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlagan. Ammo Jo'rabek bundan tegishli xulosa chiqarmaydi va yana fohishaxona tashkil qilib jinoyatga qo'l uradi. Bu gal esa sud uni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 131-moddasi 4-qismi B bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topdi va unga 3 yil 6 oy qamoq jazosi tayinladi. Sudlanuvchi sud zalidan qamoqqa olindi. Jazoning maqsadi shaxsni axloqan tuzatish. Sizga jarima jazosi tayinlab, sizni axloqan tuzata olmadim. O'zingizga to'g'ri xulosa chiqarmaganligingiz uchun sizga mana bugungi kunda ozodlikdan mahrum qilish jazosini o'sha sanksiyasida belgilangan miqdordan ham kamroq jazo tayinlashni lozim deb topdim. Mana shu bilan ham agar xulosa qilmaydigan bo'lsangiz, jazoni o'tab yana xuddi shunaqa jinoyat sodir qiladigan bo'lsangiz, shunaqa jinoyatga qo'l uradigan bo'lsangiz, keyingi safarga sizga 57-moddasini qo'llash asosli bo'lmaydi. Tushunarlimi sizga? Bir berilgan imkoniyat va qilingan qilmishning oqibati nimalarga olib kelganligini panjara ortiga o'tgan sudlanuvchi endi anglayotgan bo'lsa kerak. Ammo endi kech. Azizbek Qurbonov, Zafar Qo'shqorov, Samarqand Yoshlar.